Farg'onalik ayol hojatxonada dunyoga keltirgan farzandini sovuqda qoldirib o'ldirdi. Farg'ona viloyatining Buvayda tumanida 3 fevral kuni tuman ichki ishlar boshqarmasiga tushgan xabarga ko'ra, shu yil 1 fevral soat 15:00larda Chirkay mahallasida yashovchi uy bekasi 1981 yilda tug'ilgan Zilolaxon Rojiyeva uyi hojatxonasida jinsi o'g'il bolaga mansub bo'lgan chaqaloq tug'gan, deya xabar beradi Ichki ishlar vazirligi rasmiy sayti. Ayol uni parvarish qilmay, qasddan o'ldirish maqsadida o'zining kiyimi bilan chaqaloqning butun tanasi va yuz qismini o'rab, harorati sovuq bo'lgan xonaga yashirib qo'yishi natijasida chaqaloq vafot etgan. Zilola Rojiyeva uyida jasadni 3 kun hech kimga bildirmay saqlab kelganligi aniqlangan. Natijada Zilola Rojiyeva qo'lga olingan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.